assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun siz bilan qadimgi turkiy til fanidan sakkizinchi seminar mashg'uloti bo'yicha e, gaplashamiz seminar mashg'ulotimizning mavzusi sintaksis va so'z birikmasi hamda gaplar haqida qadimgi turkiy til manbalaridagi e, so'z birikmalari sintaksisiga e kirish bo'ladi va so'z birikmalari ham gaplar haqidagi mavzuga qanday tayyorlanish lozimligi haqida gaplashamiz mavzuda mavzuga mavzu bo'yicha seminarga tayyorlanish uchun albatta birinchi quyidagi masalalarga e'tibor ke, qaratish kerak bo'ladi birinchi bo'lib qadimgi manbalarda so'zlarnibogas usullari haqida qadimgi turkiy tildagi so'z birikmalari haqida gaplar va ularning turlari haqida hamda gap bo'laklari haqida mulohaza hmm. yuritish kerak bo'ladi ular haqida aslida taqdim qilingan ma'lumotlarni o'rganib chiqish lozim bo'ladi va shu hmm, bilan shu mavzuga yaxshi tayyorlanish imkoniyati bo'ladi bilasizki har qanday nutq faoliyati gap hosil qilishdan iborat bo'ladi ning g'oyalar orqali fikrlarimizni bizga yetkazamiz. Bu texnik vositalar yordamida esa davrlar o'sha bu imkoniyatlari paydo bo'ldi. jarayonda so'zlovchining oldida bir nechta tasavvurlar jarur bog'lanadi. Shuningdek, tinglovchining ham o'sha tasavvurlarning bog'lanishi quriladi. shu tasvurlar larning ifodasi rai sifatida gap vositasini keltirish mumkin bo'ladi gaplar esa o'z navbatida hajmi ulardan kichik bo'lgan so'z qo'shilmalari so'z birikmalari kabi birliklardan tashkil topadi o'zaro tenglanish vositalari yordamida munosabatga kirishgan so'zlarni qadimgi manbalar tilida ham mavjud <muchid> bo'lishi tabiiy holat chunki xohlagan bir muomala vositasini biz e'tiborga oladigan bo'lsak unda albatta hozirgi tilimizda mavjud barcha birliklar mavjud bo'lishini kuzatish qiyin emas masalan qadimgi e, manbalarda ham xuddi shunday birliklar mavjuddir masalan altajama o'kish tau qushlar bararur ya'ni uyimda yana ko'p tovuq qushlar bor gapida bu manoviylar gapnomasidan olingan mana shu gap tarkibida so'zlarning o'zaro turli xil bir biriga bog'lanishlarini kuzatishimiz mumkin e, bilasizki mana shu yerdagi gapda e, tovuq qushlar kabi takılı kuşlar tarzıda getirilgeler öz ara oğlan yoldamda ting bağlaydı. Bu e, yerdeki ayrım sözlerge hazır ki şekillerge hem hazır türk, türk şekiller Mesela elinde, uyumda hazır türk türlü mevcut. E, yani ko'maosida keltirilgan mana shularga e'tibor qilsak yana ma'lumotlarni olisho'zrooauuda bog'lanishni yuzaga keltirgan so'z qo'shilmalarni esa biz odatda so'z birikmalar sifatida qarashga odatlanganmiz qadimgi turkiy tildagi so'z birikmalarini مضمون مناسبت لرگه کورمش دیگه بولو برگنش این و دکلرده کل تریبه ترگه شلر در آن خواهچه مناسبتی، مناسبت برکمالر آبیکتی مناسبت دیگه سوی برکمالر و سوی برکمالر مناسبت دیگه برکمالر سفت ده کل تریبه مانا خواهچه به مناسبت ایکی تایفه گه اجرت لرده سبن برمت سفری دمیت به شخص نانا خواهی بگم چه غای بودون کم بغل خب مناسبت ikkinchi harakatning holatini aniqlaydi talqa kichik taga ya'ni oak turbitagidan olingan bu chada dengizga biroz yetib bormadim degan jumla keltiriladi ei bu yerda biroz bu holatni bildirsa yuqoridag kambag'al bu sifat so'zi aniqlash ma'nosini bdi munosabatli so'z birikmalari e, haqida gapirganda ulardagi grammatik jihatdan tobi so'z ilovaremehokim so'z orqalibelii angla masalan turk baylar turk otin etibdi turt turk beklari turkcha otini olib tashladilar o'larida qo'llamadilar degan ma'noni bildiradi bu yerda

gap turlari haqida to'xtaladigan bo'lsak gap turlarini ham hozirgi o'zbek tilining oxirgi ar natijasi asosida belgilab olishimiz lozim bo'ladi qadimgi turkiy tilda hozirgi zamon turkiy tillardagidek sodda gaplar fe'l kesimli yoki ot kesimli bo'ladi fe'l kesimli gaplarning kesimi aniqlik fe'li yoki fe'lning turli funksional shakllari bilan ifodalanadi masalan ko'p bilursiz ko'p bilasiz Bu de e, kesimlik kesinlik ifadesini gördüğümüz Kesinlik ifadelerini de alıp şahsını getirilir. Kütüb tururlar, yani kütüb turadılar şekillerini hafif düşündük. Ad kesimli gəplərinin kesimi ad, sıfat son, alınmış, rövüş bilən ifadalarıdır. Kesimli gözəkçi vəzifəsində keltiriladi. Mana bu yerda keltirilgan ben, sen, di, o, tur, er, kabiler, yuqorida ham bunday shakllar qo'llanganligini kuzatdik. Ammo bu belgilar bo'lmasligi ham mumkin. Bunda kesim gapning mazmunidan, ohangidan, o'rnidan bilinib turishi mumkin. Misol uchun, turk bo'lgan yama bilganch ol yama yani turk xalqi ham tinch emas og'iz ham tarxoq bu deb debdi Degi ko'chirma gap keltirilgan bu yerda bu yerdagi kesimlarga e'tibor qilishingiz yana ko'p narsalarni o'rganib olishingizga yordam beradi umuman qadimgi turkiy tilda bizgacha yetib kelgan manbalar manbalarnin sintaktik xususiyatlari haqida juda ko'p manbalarni o'qish o'rganish va ular to'g'risida xulosalar bildirish zmbo'ladi qadimgi turkiy tilda so'z birikmalari va gaplar to'g'risida eng en, e, keng qamrovli ma'lumotlarni e, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxatiga yani, kiritilgan aijon abdurahmonovva abdurahmonov hamda alibek ristonovlar tomonidan nash qilgan qadimgi turkiy til darsligi shuningdek e, keyingi مستقلیک دار و نشدن چکان مسیم خان رحمان خان حسن جسادی خود را تماما نشیت گیم ویج بیکتی به تاریخ کردی که پرده این بیمان بلده یعنی خیلی را کمان مطلع آشانوز ممکن بلده این که منشه موضوعی تیار لامشته یقارده دیگه آلو بکن مسئله درگه ایتبار قرار کلسه موضوع بود چه یترلی چه تیار لامگه دید ممکن بلده Aha şimdi yapılır. Bir gün bir seminerler olarak boy çekiyorsak çektir. Satın ayrılışlar da Eğer sizde mağazı üzerinden koşumça savallar, türlü kıl mülahazalar payda olsa, modul modul dastur gece ilaçtırılgın bir gün çatıya müracaat kılışıyız mümkün. Ya ki bugün şimdi bu min komentariyatlarda öz fikirlerimiz olan katlaşıyız mümkün. İtibarınız için rahmet.